Nima hamma Namanganga kelganda Ahmad dodaga keladi. Chunki tabasi o'ta mo'ta. Tabasi ham, egasi ham tortadi-da. Hoji aka, bu chopon Qo'qondan oldingizmi? Aynan shu Namanganda tikilgan. Hoji aka, sizga bundan katta taba shashlik topa olmadim. Gap yo'q bor. Bosib boradigan joyi ekan. Sekreti bor bunaqa marinovkani aka. Har bittasida mehr yotibdi. Hoji aka nima deyapti? Tong'ay, tong'ay. Yaqinda. Suyigidan shunday ajrab ketyapti, tong'ay. Vah! Gap yo'q bor. Olmasini yeng buni, olmasini. Olmami mana bu? Ko'rdingizmi, o'ziz bitta yegandan keyin sразу ikkinchisini davom ettiryapmiz. Toshkentdan ham ochasizmi? Xudo xohlasa tez kunda Toshkentga ochamiz. O'zi Namanganda hamma kelib yeb bo'lgan, Toshkentda ham qaniydi shunaqa joy ochilsa borib berardik. Xudo xohlasa Toshkentda Ahmad doda tabalar ochiladi. Nasib tez kunda bo'lsa, Toshkentda ochilsa yana boramiz. Lekin mana qarang, hamma changini chiqarib tashladi. Mana bunaqa shashlikni men endi ko'rishim. Kattaligini qara. Ana qaynoq ekanda. Nima deyiladi bu somsa? Endi bunaqasini ko'rishim. Yangilik, sirli somsalarimiz bitta yeb ko'rib ta'miga baho berasiz. Sirli? Ichida sirlari bor, Yo'q, mana bu bolgarskiylari noni bor. bor-ku, voy. Ajralib turibdi. Mana bu qarang, mana. Voy, ko'rinib turibdi-yu, sirlari, suvlari oqib turishi. Hidini o'zi уже gapiryapti aka. Xushbo'y. Noni ham вообще yumshoq aka. O'ta. Yo'q.